bütün bundoq qaradim ularni ko'rdim uj o'l bo'ldilar. Qon ketyotdi. Deyarli har kuni mana shunday ko'rinishdagi dahshatli avtohalokatlarga guvoh bo'lmoqdamiz. Eng achinarlisi bu baxtsiz voqealarning aksariyat qismi inson o'limi bilan yakun topmoqda. Joriy yilning iyun oyida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida esa bir oila o'z yaqinidan ayrildi. Aniqlik kiritilishicha voqea joriy yilning 5-iyun kuni soat taxminan 04:30larda poytaxtimizning Yashnobod tumanida yuz bergan. Jinoyatchi hujjatlarda aytilishicha fuqaro yo'lni kesib o'tayotgan bo'lgan va kutilmaganda mashina kelib uni urib yuboradi. Natijada jabrlanuvchi voqea joyida vafot etadi. Ma'lum bo'lishicha 1989-yilda tug'ilgan sudlanuvchi Matiz rusumli avtomobilni mast holatda boshqarib ketayotgan vaqtida yo'l harakat qoidalarining bir qancha bandlarini buzib, yo'l transport hodisasini sodir etadi va 1939-yil tug'ilgan fuqaroni urib yuboradi. Shundan so'ng haydovchi mashinani voqea joyiga tashlab, jabrlanuvchiga birinchi yordam ko'rsatmay qochib ketadi. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida ushbu yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchiga nisbatan sud hukmi e'lon qilinadi. Sud tibbiy ekspertizasining xulosasida jabrlanuvchi og'ir darajadagi tan jarohatlar olganligi sababli vafot etganligi ko'rsatilgan. Birinchi yordam ko'rsatilmaganligi sababli bizlar e'tirozimiz bor. Shifokorlar bizga qo'ldan kelganini qildik, lekin saqlab qola olmadik deyishganda bizlarni hech qanday e'tirozimiz yo'q edi, tushunarli. Qalb ostida qolib ketganlarda. Videoga e'tibor qarating. Sudlanuvchi avtohalokat sodir etishidan avval gaz quyish shoxobchasiga kiradi. Uning bu xatti-harakatlari esa haydovchini haqiqatdan ham mast holatda bo'lganligini tasdiqlaydi. Sudlanuvchi qilgan ishidan pushaymonligini bildirdi. Gaz quyib chiqib ketdim. Chiqib ketayotgan paytimda Karmaskga kiradigan yo'ldan dotoxon chiqib qoldilar. O'shalarni bez to'rimiz borib urib. Men 60 tezlikda kelyapman. Bular chiqqan joylarida to'xtashga umuman manaqa sharoit yo'q edi. Tushdim, bundoq qaradim, ularni ko'rdim, o'l bo'ldilar. Qon ketyotdi. Qo'l oyog'im qaltirab, stressga tushib qoldim. Shu mashinani ham shunda tashadim, ketib yordim. Aybim shu. Shu ozgina pivi ichdim. Shuning oqibatida ham stressga tushib qolib o'zim cho'kka tushib, muzdek suvga cho'milib, chaynib, keyin shahar bo'yidagi bordim. Mana shunaqa hodisa bo'ldi, mana shunaqa odam o'lib qoldi, dedim. Keyin olib kirib ketishdi. O'lgan odamga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatmadingiz, dedi. To'g'ri edim, ko'rsata olmadim, aybim shu, dedim. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 266-moddasining 2-qismi va 117-moddasining 2-qismi nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga Jinoyat kodeksi 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzul kesil 3 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilingan holda 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.